Astana Opera Teatrida ikki aktli ishq sharbati komediyasi premyerasi bo'lib o'tdi. Taniqli bastakor Gaetano Donizetti tomonidan yozilgan Jahon operasi durdonasi 200 yildan buyon tomoshabinlar uchun qiziqarliligicha qolmoqda. Buning siri hazilomus, yengil va hayotiy syujetda. Kambag'al yigit boy oilaning qizini qattiq sevib qoladi. Sevgisiga ijobiy javob olish niyatida qahramon sehrli sharbat sotib oladi. Lekin aslida u mo'jizakor emas, oddiy ichimlik bo'lib chiqadi. Shunga qaramay bosh qahramon qiz Adina Nemarinani sevib qoladi. Va bu ish qissasi to'y bilan yakunlanadi. Taniqli scenograf Ezio Frigerio va fransiyalik pastanovkachi rejissyor Arno Bernard spektaklga hayot bag'ishladi. Ular muallif singdirgan asl mazmunni saqlagan holda mazkur pastanovkani zamonaviy uslubda taqdim eta oldi. Shu tariqa opera teatrlashgan kinoga aylandi. Raccontare in breve la trama di un'opera è sempre difficile. Bu klassik pastanovka bastakor niyatini aniq beradi, faqat u kinematografik uslubda, musiqa talab qilgan energiya bilan berilgan. Biz kino va televideniya zamonida yashaymiz. Avvalgi zamonlardagi kabi statik sahnalar yaratishdan voz kechishimiz kerak. Spektakl quvonch, shaddodlikni talab qiladi, lekin harakatsizlik sharoitida quvnoqlik va hissiyotlarni ko'rsatish amri mahol. Buning uchun teatrda hamma texnik imkoniyatlar, harakatlarni ta'minlaydigan ijodiy truppa ham bor. Men bunga ishonch hosil qildim. Ko'p dunyo bir жаңа қойылымға қатысып отырмын ғой осы Астана опера театрында. Бірақ мынау ерекше. Мен Астана опера театрдағы көплеп спектакльдерде қатнаштым, лекин бұнысы өзіге хас еді. Мусиқи жиһатыдан хам, режиссура жиһатыдан хам, драматургияда хам, чүнки Арнольд Бернар Европа бойлап ва жаһан бойлап таңықлы режиссер. Арнольд Бернар бұл атақты Европада, дүние жүзінде атақты режиссер.